ayol kishi hop yuzini ochib va qo'lqop kiyib namoz o'qishligi ki haqida so'ralibdi buni namozda hukmini o'tdik aslida biz endi hajga tegishlik joyini so'ralinibdi shunga javob berganlar shuning uchun uni o'qiymiz ayol kishi qo'lqop kiyib namoz o'qishlik ki hich qii yo'q aslida uni o'tdik lekin afzali kiymagani dedik chunki ayoldan aslida namozdami boshqadami mutlaq to'silish maqsad qilingan qo'lqop bilan boshqa bilan farqi yo'q ammo ihrom holida qo'lqop kiyish joiz emas shuni bilib olish kerak ayol kishiga chunki o'zi ayolni ihromi bor yo'g'i yuzi bilan qo'li erkakka o'xshab boshqa yoy'ini ocha olmaydi ayol kishi shuning uchun ham o'shani kiymaslik kerak qo'lqop bilan yuzini yopmasligi kerak ihromda ayol kishidan bu narsa qaytariladi va uh, lekin erkaklar kelib qolsa nomahram kaftini qo'lqopdan boshqa narsalar bilan yopish kerak baribir yani masalan shuning uchun ham ayol kishi ehromga kirganda yengi uzun ko'ylak kiyib olsin qo'lini yopgisi kelsa qo'lqop emasda u yengi shalvirab turadi qo'li yopilib turadi ya'ni yoki abayasi bilan ko'ylagi bilan yopib tursin masalan deyapti mana op ehromdan boshqa holatda bo'lsa ayol kishiga qo'lqop kiyish joiz chunki ayol kishi o'zi ehromdalik uchungina qo'lqopdan qaytarilgan endi yani ayol kishiga ehromda hajda bo'lsin umrada bo'lsin ehromi maxsus kiyim yo'q ehrom uchun masalan erkaklarga ikkita latta borku rido bilan izor ehromga o'rab oladi ayollarga maxsus kiyim yo'q bizda masalan haligi oq kiyish kerakmi deb yotadida ko'pincha hajga ketayotganlar u shart emas aksincha o'zi u oq kiyish yaxshi ham emas chunki odamlarni e'tiborini jalb qiladi u ziynat bo'lib qoladi oppoq kiyim ya'ni nimani kiysa ham bo'laveradi ayol kishi hajda xos bir kiyim yo'q faqat o'sha odat joriy bo'lgan kiyimlarni kiyish kerak odamlardan ajralib qoladigan emasshuibilib olaylik o'zi hamma joyda shunaqa shuhrat libosi qaytarilgan shuhrat libosidan qaytarilngan ordanlar orda odamlarni ichida odamlarga haligi shariatga ham zid kelmaydigan bo'lgan urf odatga binoan bo'lgan kiyimlarni kiyish kerak unda bir ziynat bo'lmasin va erkaklarga o'xshash uh, ham bo'lmasin ana shunaqa kiyimni kiyish kerak endi ayol kishi ehromda uh, vaqtida burqo kiyishdan va niqob kiyishdan qaytariligan yuzga moslab tikilngan shunaqa narsalardan niqob tushunarli burqo degani arablarda haligi qaralinsa eski odatlaridan shundoq yuzni o'zinigina linza qilib yopib oladigan maskacha bo'ladiyku maska degani yuzni yopaydigan o'sha narsani burqo deyiladi niqob bo'lsa u nima bunday bosh bilan aylantirib kiyiladigan o'raladigan niqob ya'ni qisqasi e, ki ikkalasini kiyish mumkin emas masalan ko'pchilik haligi doktorlar yoki o'shanaqangi doktorxonalarda taqiladigan og'ziga yopiladigan narsani taqib yuradiyu mana shuni bo'rqov deyiladi shu ehron vaqtida ana shuni taqish mumkin emas og'izni burunni yopib turadigan shu narsalarni taqish mumkin emas xuddi shunday qo'lqop kiyish ham mumkin emas bu ham o'sha kaftga xoslab tikilingan narsalardi bu narsaga ta'bih berib ketyapti bu yaxshi buni tushunib olishimiz kerak yuzdimi qo'ldimi ayol kishi yopmasin deyilganda shu yuzga va qo'lga atab tikilingan narsa bilan yopmasligigina kerak bundan chiqadiki masalan yuqorida aytilingandek yengini shalvaratib qo'lini yopib yursa zarari yo'q chunki qo'lga atab tikilgani yo'qku qo'lni bichimiga atab tikilgani yo'q xuddi tiki shunday gohida masalan e, nimani tashlab olsa e, boshiga masalan shlyapa kiyib boshida shlyapani ustidan bir bunday mato tashlab olsa oldidanda de, yuzga atab yopilinmagan shundoq oldidan yopilingan turibdi ana unaqa paytda ham zarari yo'q yoki masalan qo'li bilan yopib olsa yoki bir ro'molcha bilan yopib olsa yuzini masalan uni zarari yo'q chunki bu yuzga atab tikilinmaganyani ho'p ana shuni aytyapti mana o'sha qo'lqopdan boshqa narsalar bilan niqob yoki o'shanga o'xshagan og'izni yopaydigan narsalardan boshqa narsalar bilan yuzini qo'lini yopsa zarari yo'q chunki o'zi aslida avrat yuz qo'llar satr qilish kerak u mutloq qaytarilmagan berkitishdan ehrom holatida u o'sha qo'lqop niqobga o'xshagan narsalar bilan berkitishdan qaytarilgan xuddiki erkakni holatiga o'xshaydida masalan erkak kishi ehromda ishtonsiz yurish buyurilmaganku to'g'rimi yap yalang'och yursin deyilmaganku nima qilsin oyoq sonlariga yelka qo'l badanlariga bichilgan kiyim kiymasin deyilgan shuning uchun ham nima qiladi ihromdagi erkak odam o'raydi yelkasini aylantirib o'rab oladi faqat bichilmaganda u mato shunchaki izorini ham kindigini tagiga o'rab oladi bu bichilmagan shunchaki mato mana shuni tushunsak nodonlarni tushunamizda uni o'rnida tahbih berdikku shariatda qarang mana shu bichilgan suratda kiyim kechak ki bilan yopishdan qaytarilganini salom salomu umuman yopishdan qaytarilib olgan deb tushunib olgan johillikni ko'ryapsizmi farqi uni ustiga ihromdagina qaytarilganini hajda qaytarilgan deb olgan ha ihrom bilan hajni o'tasa farqi borda ya'ni ihrom tugaydi tugaydiyamki hajda amallari davom etaveradi bir biridan farqi bor bu narsalarni u hajda qaytarilgan deb olgan a keyin mana uni o'sha hozir rivoyatlarda o'tamiz yopgan baribir mo'iinlar <laughs> ya'ni garchi yuqoridagidek <laughs> niqob bilan bo'lmasa ham qo'lqop bilan bo'lmasa ham qo'li bilan boshqa bilan begonalarni oldida yopgan ya'ni endi ayol kishi yuzini ochib haj qilishi joizmi endi yuqoridagidek aytyaptiki mana ayol kishiga yuzini ochib haj qilishi yuzini ochib yurishligi joiz emas erkaklarni oldida mahramidan bo'lmagan erkaklarni oldida hajida ham boshqasida ham chunki ayol kishi hijobga buyuilingan umumiy bu, hamma holatida endi hajda ham xosasan hijobga buyurilingan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam faqat ayol kishini ehromda niqoblanishdan qaytarganlarhop bu niqob ya'ni nima yuzni xossatan berkitadigan ana shu mato bu dalilki ana shu narsa o'zi qarang dalil ki, ayol kishi hajda yuzini yopmasin deganligi boshqa vaqtda yopib yurgan bo'ladimi o'zi yo'q bo'lsa uni nimasiga qaytaradi endi ana shu nodonlar shu tushunmayapti mana mullalar endiki hajdakeyi yopib yurgan bo'lsa boshqa vaqt nimaga uni ochib yurishlik mumkin emas bo'ladi deyaptiyu ayni shu narsa o'zi ularni gapiga raddiya shu o'zlarini gapida hajda yop deganiki u nima degani a boshqa vaqt demak e, hajda och degani hajda och deganiki boshqa vaqt nima yopiq bo'lgan degani chunki o'zi ochiq narsani och demaydiyu bo'lmasan xuddi shunday masalan erkaklarni ehromda bichilgan kiyim kiyishdan qaytardiyu chunki boshqa vaqt kiygan bo'ladida shuning uchun ehromda nima qildi erkaklarni kiyma dedi bichilgan kiyimni va ayollarda niqobdan boshqa narsa bilan to'sishligini hech qanday yomon joyi yo'q yuzini to'sganda masalan umr mo'mindan osha roziyallohu anhudan hadis kelgan u kishi va ayollar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan birga ihromda bo'lar ekanlar oysha onamiz va ayollar va erkaklar o'tib qolsa birlari ro'molini boshini ustidan yuziga tashlab olar ekan mana demak niqob taqmagan taqdirda ham bir latta tashlb olsa joiz mana bu erkaklardan o'tib ketgandan keyin yuzlarini ochib ekanlar endi mana bu ochiq dalilki ayol kishi hajni ham o'sha ihromni ham yopgan degani bu ehromda bo'lsa ham bunga asli boshqa ko'p kitob sunnatdan dalillar bor buni hozir endi o'rni emas deyap balki ayol o'zi hajda shar'iy hijobni lozim tutishga haqliroqdir munosibroq boshqa vojibotlardan ham chunki hozir katta ibodatda u boshqalarga fitna bo'lib o'sha ibodatini haada qilib qo'ymasligi kerakda shuning uchun ham aytyaptiki hajda yoki umrida aslida yopishligi kerak rostdan hamda ana bugun o'sha haligi ehrom mumkin emas ekan yuzga deb qarasa bo'yanib olib haj qilib yuradi ayollar umra qilib tavb qilib yuradi qancha odamni o'sha yerda hajini buzadi qaramasin deydi a endi qaramasin deyishni iloji yo'qda ko'zi tushadi odamni unga qancha odamni ana shunaqa qilib gunohkor qiladi haj qilib yurgan joyida shuni bilishimiz kerak haramda qilingan gunoh sag'ira kabiraga aylanadi haramda sag'ira nimaga aylanadi gunoh kabira gunohga aylanadi bitta ayolga shunaqa qilib qaraydi erkak odam oddiy bir sag'ira bo'lsa ham bu qarash kabiraga aylanadi keyin haramna qaragani uchun o'shanga kim sabab bo'ladi ayol sabab bo'ladi yuzini ochib olib bo'yanib yurganligi o'shag uchun ham yopish kerak endi hozir mana kimdir aytsakki ho'p oysha onamiz zamonlarida erkaklar kam bo'lardi bunday yopib o'tib ketardi keyin ochib olardi hozir har qadimd erkakku qachon yopadi qachon ochadi desangiz shuning uchun ham mana o'shaga haramga borsa odam o'zi ko'radi shunaqa narsalar ishlab chiqarishgan o'zi ayolda ehrom vaqtida kiyishiga bunday bir shapkaga o'xshagan narsa ayollar taqadi uni ustida lattasi bor bunday tushirib oladi oldiga yuziga tegmaydi yuzdan ikki qarich narida turadi u zontikka o'xshagan narsalar ishlab chiqarishgan boshidan tashlab oladi yuziga tegmaydi ham latta u boshidan besh bi, bi, qarich narida aylanib turadi lattasi ya'ni u yuziga umuman tegmaydi ana shunaqa narsalarni kiyadi u ehromda hech qanaqa zarari yo'q ya'ni huddiki misol tarzda aytsak erkak kishi ehromda bosh kiyim kiyishi mumkin emas lekin zontik taqsa bo'ladimi boshiga tegmaydida u xuddi shunday ayol kishi ihromda yuzini yopishi mumkin emas lekin o'shanaqangi yuzini yopmaydigan qilib latta uzoqdan tashlab yurishligi hech qanday zarari bo'lmaydi xuddi shunday qo'rquv ham ehromda mumkin emas deapti qorquvni nima dedik yuzga xos yopiladigan narsa buya'ni